Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum Oxunjon Uz kanalining hurmatli obunachilari, biz uzoq yaqindan kuzatib boruvchi aka-ukalar, chorva ishqibozlari, mana bunday xunojon ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugunda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i arzonchi bir obunachimizni xonadonlarga yetib keldik. Inshaalloh bu yerda sotiladigan xunojinlarda narx navosini bir qator tanishtirib o'tamiz akalar. Malol kelmasa har doimgidek bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Inshaalloh bu yerda sotiladigan O'psha. Xunojinlarda katta kichik assortini hammasidan ham bor akalar. Mana bunday sigirbop zo'rlaridan ham yetib kelgan. Inshaalloh videoda oxirigacha tomosha qilib, malol kelmasa laykni bosib, do'st birodarlarga поделиться qilib qo'yasizlar. Narx qo'yiladi obunachilar, qayta qayta aytaman, savdo qilinadi, chunki savdo qilish sunnat aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Oxunjon. Suyumsiz. O'zingiz yaxshimi, charchamaysiz? Sog' Sog'lig'ingiz yaxshimi? yaxshi. Suyumsiz. Assalomu alaykum obunachilar, hammalaringiz. Suyumsizlar, masalan, yaxshimi? Aka, Kelayotgan juma ayyomlari bilan hammalaring o'tib ketgan bo'lsa ham, ha? Umringiz uzoq bo'lsin, shu gapni aytadilar deb ko'nimda turib. Sog'lik yaxshimi aka? Xudo xolasa, Oxunjon, biz yaxshi, Xudo xolasa. Obunachilar, mana bu yerda atagan ozgina bizagimiz bor, Xudo xolasa. Shularni ilindik obunachilarimizga. Narxlarni Xudo Aka, xolasa bugun bugungi juma kunida nechta qulay qilib. Oxunjon, bu yerda 7 ta mayda buzagimiz bor. Yettita. 7 dona. Ha, Bu aka, yerda 4 ta bir kattamiz bor. qator ma'lumotlarni berib ketavering. Bir oldilaridan, bir to'shlaridan ko'rsatib aka. Oxunjon, Xudo xolasa boqib baraka topadigan mollar ichida tavsiya qilaverasiz obunachilaringizga. Xudo xolasa nimasi yo'q uni. Xudo xolasa akalarim, mana. Molni Obunachilar ayblaydigan bir nusxon pusxoni. ko'pchilik so'raydi, oldidan ko'rsating, oldilaridan ham ko'rsating. Tuyoqlari qanaqa ekan? Akalar, ko'proq qismi hamma yo'g'i sog'lomligi yaxshi. Deyarli hech qaysisini shoxi yo'q ekan, a? Xudo xolasa o'ziga yarasha kichkina kichkina shoxi shoxi. Nurdin aka, shu o'rinda aka, bundan buyog'i havolar issiq. Xudo xolasa. Endi shuncha pul sarflab molni sog'lomini olishlar kerak aka. Yedi ichdi, issiqlar netdan daqa kasallik tutsa avvalo bo'lmasinu, baribir garantiyasini olib qo'ygan ma'qul aka. Hop, Oxunjon, bizda unaqa ukol pukol qilinmagan uka. Biz olganmiz, lekin yedi, ichdi, Xudo xolasa garantiyasini biz beramiz bir haftaga, Xudo Bir xolasa. haftaga garantiya beriladi aka. Bugun Xudo xolasa kunlar eng ulug' kuni juma kunida, Xudo xolasa keyingi juma kungacha garantiyasini beramiz. Inshaalloh. Obunachilar, ko'pchilik hayvonlaringizni qurbonlikqa sotilgan. Endi katta molni kichkina qilish maqsad ko'pchilikda bo'ladi. Mana. Arzon yetib keldik. Akam, bir qator tanishtiraveramiz aka. Bugun Xudo xolasa bitta bo'ladi Oxunjon, ha, bular, ha. Inshaalloh. Xudo xolasa obunachilaringizga bir dona bo'ladi. Oxunjon, 1.5 ekan, ha. 1.5. Mana shu ikkitasini bitta qo'yaylik. 1.3 ekan bunisi. Bunisi 1.3. Chunki jup-jup olinganda jup-jup aytaylik. Mana shuni yelimini ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Sonlarni bir qator. Obunachilar. O o'zi bolam yaxshi ekan aka. Mana shu ikkitasini o'zi obunachilaringizga ikkita ikkita narxini ham yengil yengil qilib aytaman, ha. Bo'laveradi aka. Mana. Chunki hali bittalab aytmayin jup-jupiga, lekin kelishaveramiz mana. Bo'ylari necha chiqadi shu? 1.5 mana shuni. Ha, 1.5 deydi. 1.5 plyusga olishadi, minusga emas. Iloji bo'lsa 2 santim, 3 santim kamini aytaverasiz. 1.5 ga olishaveradi. 1.5 olasizdan o'zimizda местный aka. Местный mol, Xudo xolasa. Bu Bo'laveradi. odam bog'dan kelgan, bu rossiyskiy unaqa deyish kerak yo'q Oxunjon. Bo'laveradi. Aka, shunisi ham ma'qul. Shu mol deb sotaverasiz, Xudo xolasa ozroq bo'ladi, inshaalloh barakasi zo'r bo'ladi aka. Oxunjon, bitta o'zi narxini aytib qo'yaymi shuni? Keyin jupiga aytib qo'yaman ikkalasini. Bo'laveradi. O'zlar Aytsangiz bo'ladi. nima qilishib oladi. Oxunjon, mana shuni o'zini 10 million demayın ha, mana shuni. 9.5 ham demang. Oxunjon, 9.5 aytaman bunisini. Jupini ayting bo'ldi bo'lmasa. Jupiga sal arzonlar. Mana Oxunjon, mana shu molni ham ishlarni ko'rsatib qo'ying. Lekin buni ham ko'ring. Yo, aka, Endi qara. yechmadim bunisini yo. Nurdin aka, Oxunjon. sizni deyarli ko'p obunachilarimiz tanib qoldi. Yaxshi molni olib kelasiz, Xudo xolasa arzon sotyapsiz. Xudo xolasa. Shuni hisobiga mol ko'proq ekan. Pulini yengillatib bering, Xudo xolasa 1 soatda sotiladi. Mana Oxunjon, 9.5 demadim mana sizga. Aha. 9 million 200 ming so'mdan bo'ldi obunachilarimiz jupiga. Barbar 9 aka. million 200 ming so'mdan 9 yana million kam. 200 ming so'mdan telefon qilsa xayrsini chiroyli qo'yib beraman. Bo'laveradi. Ma'qul, ma'qul. Bu 9,5 dan demang deganim uchun sizga aytdim, lekin 9,5 dan aytaman dedim, molni ikkalasi jupini olaman degan odam. Ha, jupini olaman degan akalar. Mayli, Oxunjon uzidan telefon qilyapman desa 92 dan chiroyli xayrsini o'tib beraman. Yana kamini qilib berasiz. O'tib beraman xayrsini, xudo xohlasa. Dastlabkilarni Ha, vodiy bo'ylab yetkazib beraman, xudo xohlasa. Savdo qilasizlar. Savdo qilishsinlar. Kerak bo'lsa tepasiga kelib qo'ldan siltab alik qilsangiz, rosa yaxshi inson. Xo'p, 92 dan 200 hisob. Tanlab olishi Ozgina plyus minusi bor. ozgina plyus. Ozgina, ko'p emas. Bo'laveradi. Oxunjon mana buzog'imiz 1 metr ekan. Uchalasini 1 metrdan olishadi mana shuni. Ko'lasini, ha. 3 tani bitta qo'ying. Mana shuni ham tuyalari zo'r ekan. Mana bu birinchisi, Mana shu bola o'tadi. mana bu ikkinchisi. Mana bu uchinchisi. Uchinchisi. Uchosi bir joyda. Uchalasini bir joyga ayting, ha. Aha. Hop. Bo'ylari 1 metrdan olishadi, Oxunjon. 1 metrda oshish chiqdimi yo 1 metr Yo'q, 1 metr oshib, ровно 1 metrga olishsin. bo'ladi. Ha. 1 metr akalar. Borganda metrlab ham ko'raverasiz. Ha, metr tashlab ham ko'raverasiz. Chamalab ham ko'raverasiz. Mana. Orasidan bitta-bitta chiqaryapman, lekin molni chiroylisini chiqarib qo'yaman. Hammasi bitta, xudo xohlasa. Mana. Yosh oilaga shunaqa qancha bo'ladi mana shular? Qancha yosh oilaga? Xudo xohlasa Oxunjon 5-4 oylikda. 5 Rosa bo'lsa, ha. Rosa Bu bo'lsa. 2 oylik, 3 oylik demaylik. Xudo xohlasa bo'lsa 5-4 oylik buzak. Katta mollig'i aniq bu. 5-6 oylik atrof. Bo'laveradi aka, ma'qul. Tan joni sog'lom, xudo xohlasa. Obunachilar shu narxini kutyapti aka. Bitta ayting, uchosi shu. Uchovini bitta aytaman buni. Ha, bitta obunachimiz bog'ga ketadi. Ana endi qilib aytayin, ha. Boqqa ketadigan qilib, ha. Chunki o'tlar pishib, mollar haqiqiy o'zgaradigan davrga keldi-da aka. Oxunjon mana bu uchalasini O'ylabman. 8,5 dan ketaveradimi? Yo'q. Oxunjon uchalasini Yo'q. bir joyga. 8,5 9 deb to'g'risi bozorda aytasiz. Onlaynda chekam bo'larini aytib qo'yadi. Oxunjon o'zi yaxshi aytdim, 8,5 dan uchalasini bir joyga. Uchalasini. Shu deganingiz Olgan. bo'lsa tushung aka. Buni hozir sizga Chunki 87 obunachilar 87 dan beri to'lib, ichimni orzu tovon aytadi, demadim-da. Menga uncha pulim yo'q, qani sal kichkinaroq, yengilroq aytsa, olaman degan obunachilarimiz bor-da aka. Ayting, Oxunjon- shu deganingizni ayting. O'zingiz bilib, men muncha deb so'rasam, Oxunjon telefon qilsangiz o'tib beraman aka. Bu chunki bu 87 dan bering, 88 dan bering ichimni tovon demadim. Aha. 8 million 500 ming so'mga telefon qilsa endi Bo'ldi o'tib aka, beraman. qarang. Bolam, Bitta yengil ko'rimdan bor chiqdi. aka. Menga To'g'ri, o'tadiganingizni Oxunjon. o'tib bering. Bo'ldi, obunachilar keyin o'tib beradi. Obunachilarimiz yana telefon qilib o'tib bering Ey. debdi. Ayting, Bor mana 100 ming 200 ming tashlab beraman. Yengil baraka qilib beraman. akalarim. Bu 87 dan demadim-da Oxunjon bular. 84 dan kami bor. Akalar, bu yog'i muomala. Yengil yengil hayra o'tib beraman lekin. So'ram xudo xolasa, yana kami bor. Uchalasini bir joyga lekin. Uchalasi Yakkaga lekin bu aniq, plyus minusi bor uchalasi lekin bir ha joyga. Oxunjon. Bo'ldi aka. Endi Chunki buni ikkala buzagimni olaman desa, Aka, bu narsani men hozir munchaga bering deb aloqa qilib qo'ysam bo'lmaydi. Lekin 84 dan yaxshi narx. buni ikkala buzagimdan lekin mana busini mana bunday hisoblasangiz, buni ikkalasini plyusi bor Oxunjon. Mana ikkala molda. Ikkalasi. Obunachilarga ko'rsatib qo'ying. Ha. Chunki Keyin buni ikkitasi bor mana bu yerda. Bo'laveradi aka. Mana bu. Hisob. 84 dan bir joyga cho'zsa, tanlab olishi plyusi bor. Tanlab plyusi bor. Obunachilar, Ha, buni oq tulpor bilan bunisini bitta aytamiz narxini. Mana. shuni bonusga beraversangiz bo'lmaydimi? Bo'laveradi. Bunda videoni boshqatdan olish kerak. Bo'laveradi aka. Ha, to'g'risida. U Pul sanab bonusga qo'shib beraman. Yarasha. Ha. U bununchadan pul aytib bermaylik. Aha. Bonus ichida Ha, deb qo'yaveradi. Bonus ichida, ha, bonus Bo'laveradi. ichida. Xudo xohlasa, bonus o'zi buni. Bo'laveradi. Hop, o'ncha bo'ylarni o'lchab beraman ha buni, ha, chiroyli qilib. Oldim, oldi bir qator ko'rsating mana. Lekin narxi yengil mana shu ikkalamiz ham. Mana shu ikkala buzagimni ham xudo xohlasa, ha, yengil qilib beraman. Shu oq buzovni nechi pulga berasiz desalar, qancha berib berasiz o'zini? O'zini ya. Ha. Ostilari ham yaxshi menimcha. Obunachilar. O'g'limjon o'zini so'rayman degan odamga o'ylanmay 8 millionga berib beraman. Ha? 8 O'ylanmasa. million so'mga Ha. Hech ham o'ylanmayman. Ha? Kami O'tib bor. o'tib beraman. Ha. Bu. Jupini ayting. Lekin polvon buza eti Yo'q. bor. Eti zo'r, sifati ham yaxshi. Ayting, jupini. Oxunjon jupiga mana shu ikkalasiga 78 dan bersin, indamay ketaveradi. 8 dan Jupiga lekin, ha? jupiga. Lekin onani plyus minusi bo'ladi lekin. Jupiga bo'lsa 7 million 800 ming so'm доставка si ketdi vodiy bo'ylab. Bo'ladi. Hisob. Endi bu yog'i men so'ragan to'g'risi hujjatli qildim. Shunchalik. Endi yana kami bor. Hamma narsa hisob kitob bilan доставка si ham ichida. Bo'ldi aka. Xohlasa. 78 dan tanlab olishaveradi. Оптом ga bir joyga bo'lsa Mana bo'yini o'lchab bering, mana shuni. Bo'yini o'lchab yetmadi hali demasin. 95 plyusga olishadi Oxunjon ikkovini. Bu. Hop, bu yoqda sal yiriqroq varianti. Obunachilar. Mana buni kuziga xudo xohlasa nima bo'lsa qo'yib olaman deganga mana endi ikkita buzagimiz bor. Mana. Orqa boshlari ham keng, xudo xohlasa. Maza qilib boqaman degan odam akalarga mana beramiz. Aha. Xo'sh. Aka, hurkak bo'lsa qiynama. Sizlar o'zingizga ishonaveramiz aka. Bo'lmasam O'lchab beraman Oxunjon. o'lchab qo'ying. Chunki Ko'ngil- mol hurkakroq. Ko'ngil to'q bo'lsin. 108 ekan Oxunjon. 108. 108 ekan. 108 akalar, to'rtta to'rt joyda yelimlari, oq yelim. Hop, 108. Aha. Mana shu molimni bir ko'rsataymi Oxunjon? Eng menga yoqqan tomoni oyoq qo'li uzunligi zo'r aka. Mana bir ko'rsataymi Orqasi yaxshi, obunachilar. oyoq qo'li zo'r aka. Mana o'zi. Mol boqsangiz obunachilar mana bunday zo'ridan boqing inshaalloh. Baraka topasiz. Mazza qilib Nechi mol pul aytasiz qilib o'zini? siyir qilib olaman deganga beramiz Oxunjon. Mana shu yetishib chiqqan buzog'ingizni nechi pulga berasiz degan obunachilarimizga qancha berasiz aka? 12 11,5 yo'q Oxunjon. Hop. 11 million so'm ketdi, ketdi доставка si bilan vodiy 11 bo'ylab. million so'm. 11 million so'm. Bor. Telefon qilsa xayrni o'tib beraman. Yana kamini qilib. Yana kamini qilib beraman. Lekin molga ham obunachilar chiroyli qilib e'tibor berishadi, lekin molga O'ta boshqacha. Yaxshi mol ekan. nihoyatda yuvosh mol lekin. Lekin buni jupi ham borda mana. Jupiga Jupi sal- aytavering. Ha, jupiga desa kelishtirib beraman Oxunjon. Degani narxini aytib so'rab ketaman-da aka, Ha. chunki Jupiga lekin kelishtirib beraman obunachilarga. jupi Mana bu nechi pul jupi. endi? Mana. Ikkalasini bo'yi teng. Oxunjon mana shu ikkalasiga jupiga bo'lsa 10 million 500 ming so'mdan beraman. 10 million 500 ming so'mdan Mana. bir joyga. Ikkalasi bir joyga. Tanlab olishi, Tanlab olishi uni o'zida Ha? juda yaxshi bilishadi. Ha, endi bu tabiiy holat. Ha. Hop. Plyusi bor lekin mana bu. Akalar oyoq qo'li Agar jupiga olaman desa, lekin o'tib beraman lekin 10 million 500 ming kamini so'm. qilib berasiz. Bo'ldi aka. Ketdingga ikkitamiz. Hop. Endi ikkita qora buzagimiz bor, bittasi. Mana bu shvetimiz ham bor lekin. Obunachilar bu местный o'zimizda shvedlardan. Aka, Shunday, ha, Oxunjon bu местный bu o anaqa odam kelgan, pog'dan kelgan demaylik. buni akam bu Lekin o'zimiz местный buzak erkakcha aytaman, ochiq-ochiq Ha. aytadi. Bu ag'dan keldi, bag'dan keldi. Bunaqa, bunaqa demaydilar. Shu olganlar местный lekin. Vodiyni mollari Shunday Oxunjon. bo'laveradi. Bismillahirrohmanirrohim. Biri 3, Shuni osti zo'r ekan. Oxunjon buni mol biri 10 ekan buni. Bu buzoqlardan katta ekan. Bu dadirroq ekan. Mana Kattaroq. mana. Xush. Bu suyagi borroq mol ekan. Ha, Chunki shunday oyoq ekan. qo'li uzunlig'i uzun. Nechi pul jupi? Mana shu jupini yengilroq aytaymi Oxunjon? Mayli, yengilroq ayting, xudo xohlasa O, sotiladi. o. Bunaqa bunaqa demang, ha. 10 milliondan bersa xayrni o'tib beraman. 10 million so'mdan kam Kamin chiroyli qilib o'tib beraman. Ha. bo'laveradi. 10 million so'mdan yana kam. Obuna- Ikkalani chiroyli o'tib beraman. Aha. Tanlab olishigachi? Tanlab olish olsin ham ikkalasini. Tanlab olish ham Tanlab olish ham 10 million so'm. 10 million so'm. Haqiqiy Ha. распродажа bo'lib ketdi. Tanlab olsalar 10 million so'mdan o'tib Tanlab beraman. olsa ham 10 million, lekin mana uni suyagi bo'lak. Mana bu mol. Lekin mana Suyagi ichimda bor. tova 50 ming, 100 ming so'm o'tib beradi deb o'ylamas obunachilar. Xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib beraman. lekin. Ha, kami Uni- savdo qilib, Ha. kerak bo'lsa aytaman obunachilar qancha arzon olsangiz biz xursand bo'laveramiz. Bizni kanalga har doim qayta-qayta aytaman, malol kelmasa like bosib qo'ysangiz bo'ldi aka. Oxunjon yana bitta aytaymi? Hop. 9 million 800 ming so'mdan bo'lsa xayrni o'tib beraman. Yana ham o'tib beraman. Demak, hamma moldan kami. Kami bor. 9 million 800 ming so'mdan beradi, plyus minusi yo'q. Telefon Hayosini o'tib qilishaversin hammasiga. Shuni telefon qilsin, shuni aloqaga chiqsin. Men o'zim shuni kelishtirib beraman, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, shu bilan video sekamiz yakunlandi. Xudo xohlasa ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol behijolat telefon qilaverasizlar. 24 soat aloqadalar. Dastlabkasi vodiy bo'ylab. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.